Ustoz, ben bir narsa so'ramoqchi edim. Shu haqida ko'proq bir imkon darajasida oydinlik kiritishingizni iltimos qilmoqchi edim. Hozirgi kunda mutaassiblik deb bir narsa chiqsa, darrov mutaassibligiga yoshlik bor. Misol uchun, dindagi bir narsa ana bu asli mundoq bo'ladi, mana bu mutaassiblik deb misol uchun bitta-ikkita misol ham keltirib aytib keta olasizmi? Shu haqida demoqchiman. Ha, mutaassiblik o'zi istiloh bu. Mutaassib bugungi tilimizda Bilal Toshqandiy degan birodarimiz ekan. Mutaassiblik bugungi kunda fanatizm deb ishlatilyapti. O'zi asli shariatda mutaassib bor. Arab tilida asaba kalimasidan olingan. Asaba. Asaba degani o'ziga eng yaqin bo'lgan, siz bilan aloqador bo'lgan, uzviy bog'liq bo'lgan qarindoshlarga aytiladi. Ona tomondan, ota tomondan, kimdir tomondan qarindosh bo'lsa asabalar ya'ni. Merosda bor buni mavzusi. Shundan kelib chiqqan. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning hadislari bor. Man da'a ila asabiyatin falaysa minna. Kim asabiyalikka, o'sha o'zimizga, millatchilikka ya'ni qavmiyatchilikka, mahalliychilikka, zemlyakchilikka chaqirsa, bizdan emas deganlar. Hammasini jamlab tushunavering demoqchiman. Endi bu mana shu lug'atdan kelib chiqqan. Asabani endi ta'assaba kalimasi bilan boshqa formulaga o'tkazilgan, ya'ni bu mezon bor arab lug'atlarini sarfida. Asabani ta'assabaga o'tkazilsa, o'zida yo'q narsani bor deb ko'rsatishga ishlatiladi. Nima bu? Masalan, ilm yo'q. O'zi bitta xulosaga kelib olgan. O'sha xulosasini oqlashlik uchun asl ilmiy haqiqatlarni ham tan olmaydi. Unga qarshi boshqa urush, boshqa o'yinlarni o'ynayveradi. Shariatga ko'ra bu noto'g'ri desangiz ham, yo'q, sen deydi, noto'g'ri gapni aylantiryapsan, meni aytganim to'g'ri deydi. Mana buni ta'assub deydi. Ta'assub jaholatni ilm deb o'ylaydiganlar. O'zining pozitsiyasini o'sha jaholat ustiga qurib olib, ilmiy dalillar kelsa ham qabul qilmaydiganlarni aytiladi. Bu o'ta xatarli. Mutaassiblik islom dinida qattiq qoralanadi. Qur'oni Karim alohida bunga o'xshagan mavzularni ya'ni bizga formulasini bergan. Hozir bir minut ovoz pasaytir. Qur'oni Karim aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rajim. La taqfu ma laysa laka bihi ilm." Senda ilm yetib kelmadi. Masalan, ilm degani o'zi lug'atda bir masalani to'la to'kis o'zlashtirishga aytiladi. Ilm bor, zon bor, shak bor, vahm bor, kizib bor. Ilm %100 haqiqat degani. Ilm bilan aqida sobit bo'ladi. Ilm bilan halol harom narsa aniqlab oshkor bo'ladi. İlim bilen bir kişi kafir bo'ladi. Yani kafir deb e'lon qilish uchun ilim kerak. Zon bilen kafir deb bo'lmaydi. O'zini gumoni bilen, fikri bilen falonchini kafir deb bo'lmaydi. Kecha oldingi suhbatimizda birodarlar, kecha va oldingi kun suhbatimizda o'sha Idlibda yurgan qo'liga qurol olib olib o'zidan boshqalarni yoqmagan odamlarni kafir deb yurgan bolalarga e'tibor qaratsangiz, ular mutaassib odamlar. İlimga suyangan odamlar emas. Ular taassubga suyangan. Ularning fikricha, ularning ehtimolicha, ularning gumonicha falonchi kofir. Nima kofir deyapsan? Men demayapman, Qur'on aytyapti. Yo'q, Qur'onga sen o'zingni fahmingni hokim qilyapsan. Seni tushunchang bo'yicha shunaqa u. Sen shunaqa tushunyapsan. Qur'on unaqa degani yo'q. Qur'oni Karim, Qur'oni Karim. Aynan falonchini kofir degani yo'q. Seni haqqing emas bu. Demak, Alloh taolo nima dedi? La taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ilm bo'lmagan narsada narsaga ergashma. %100 haqiqatda shunga ishonching bo'lmasa ergashma. Nimaga? Innas sam'a wal basara wal fuada. Sam' quloq. Basar ko'z. Fuad qalb, aqlga ham ishlatiladi. Ko'z, quloq, aql yoki qalb. Kullu ulaika kana anhu mas'ula.
O'sha siz ergashayotgan narsadan qiyomat kunida so'raladi. Mas'ul. Quloq bilan eshitib ketib qolavermang. Ko'zingiz ko'rganini haqiqat deb ketib qolavermang. O'zingizni shaxsiy aqlingizning xulosasiga ergashib ketib qolavermang. Nimaga ergashing? Ilmga ergashing. Ilm ko'z, quloq aqlni inkor qilmaydi. Lekin ko'z aldanishi mumkin, quloq aldanishi mumkin, aql aldanishi mumkin. O'sha o'rinda ilm bularni to'g'rilaydi. Albatta, ko'z, quloq, aql bilan ilmni topiladi. Lekin ilm 100% bo'lmasa, undan past gumon ehtimoliga yopishib olib, ilmga qarshi chiqsa, uni nima deyiladi? Mutaassib deyiladi. Mutaassiblik bu bir toifa, tizim. Nabi alayhi salatu vasallam ogohlantirgan qiyomatgacha chiqishi mumkin bo'lgan 73 toifaning bittasidan boshqa hammasi mutaassib hisoblanadi. Taassub orqasidan haqqa qarshi chiqishadi. Haqqa qarshi chiqishligida insof qilganlari ilmga suyanadi, ya'ni o'zining ijtihodidagi ilmga. Insof qilmaganlari o'ta pastkashlikka qo'l uraveradi. Insoniylik, mardlik, rujulat kabi sifatlarni mutlaqo tashavorib xohlagan ishini qiladi. Misol keltiring deyapsiz, misol yaqinda bo'lgan misolimizni qizbilar bilan bo'lgan bahsimizdagi misolda ko'rishingiz mumkin. Kim mutaassib? Biz bahs qilyapmiz, bir odam islom ummatining o'zbek zabonlariga ustoz maqomini olgan. Dunyoda imtihonlardan diniga xizmat qilib, ummatning qalbida muhabbatga sazovor bo'lib o'tgan inson. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf haqlarida tuhmat kampaniyasini boshladi. O'zi maqsadi shu, uni odamlar eshitmayotganligi uchun mana shu usul bilan PR qilmoqchi bo'ldi. Va bu o'zining mutaassibligi asosi ustiga qurilgan. Ilmiy asos ustiga qurilmagan mutaassiblik. Kim kelishdan qat'i nazar o'zimnikini oldinga qo'yaman, boshqani qabul qilmayman degan da'vo bilan bo'lgan. Nima bo'ldi? Bahs paydo bo'ldi. Bahsda uni oldiga qo'ygan gaplarini qo'ydik. Hazrat haqlaridagi yolg'onlarini aytdik. Bularni isbotlaysan dedik. Nima bo'ldi? Samimiy, xolis inson hammasi ko'rib turibdi, qochdi u. Qochdi. Maqsad nima edi? O'tirib olib maslahat qildi bular. Bulardagi sharafsizlik, bulardagi benomuslik shu darajadagi ilmiy haqiqatlar oldida uzr kechirasizlar demaydi. Nimaga? Mutaassib. Ularning bir pozitsiyasi bor, hizbiylik pozitsiyasi. Hizbiylik uchun dindan voz kecha oladi bular. Demak, bular siyosiy taassub ustiga qurilgan jamoat, diniy jamoat emas, xolis jamoat emas, ilmga ergashgan jamoat emas. Qachon haq kelsa ergashaman degan jamoat emas. Haq kelsa bizning pozitsiyamizni qo'llab-quvvatlasa haqqa ergashamiz. Haqni ergashmaydi, haqni ko'rsatamiz. Agar kelgan haq bizning pozitsiyamizni qo'llab-quvvatlamasa, sharafsizlik bilan bo'lsa ham bu haqni inkor qilaveramiz deydi. Dedi, qildi bular. Vaziyatdan chiqish uchun nima qildi? Birinchi qochdi. Taassubligida voz kechgani yo'q. Qochdi. Aytgan kuni jonli muloqotga chiqa olgani yo'q. Orqasidan tuhmatlarni uyushtirib xalqqa havola qildik dedi, yuzma-yuz kelmadi va bu qilgan urinishlari yaxshi natija bermagandan keyin atrofidagi sharafsizlar unga yo'l o'rgatdi. Nima qilishdi? Bizga asosiy qarshi kim? Abror Muxtor Ali. Buni istoriyasini kavlaylarda bir paytlar bunga qilingan tuhmatni qaytadan maydonga tashlaylar. Nimaga? Chunki u tuhmatni o'sha paytlarda oqlagan o'zini, oq holda chiqib ketgan. To uni yana oqlaguncha bugungi bizning mana bu sharafsiz, binomiz, iflos inson ekanligimiz mavzusi chetga chiqib qoladi. Faqat hamma Abror Muxtor Aliyni shaxsiy hayotini chaynab o'tiradi. Biz bundan foydalanib o'zimizning mutaassibligimizni davom ettirib olamiz dedi. Bunga kim dedi labbay? Kim dedi hizbiylarga labbay degan odam kim? Galiboy. Yana kim labbay dedi? Kabe-i Muazzamani borib olib men undoq qilib tashlayman, mundoq qilib tashlayman, hamma fohishalar Makkada, hamma jirkanchlar palon joyda, hajga boradigan puldan ko'ra Fransiyaga borib
kızlarına undoq qilgin, mundoq qilgin deydigan darajadagi ifloslarga bular zakaz qildi, buyurtma qildi. Ularning shunaqangi sharafsiz jamoasi bor. Ularni nechkasiga tashab mana shuni ko'tarib ber deydi. Pul ham taklif qiladi. Maqsad nima? Mening shaxsiy hayotim haqida mavzu hech bitta odamga kerak emas o'zi. Hech kimga kerak emas. Qidirib topib kelsangiz ham hech narsa chiqmaydi. Hech narsa chiqmaydi. Nima bo'ladi oxiri? Ana bu mavzu. İslam ummatiga qilgan xiyonatlarining oshkor bo'lganlik mavzusi chekaga chiqish uchun qilishyapti. Yo'q, biz biroz chalg'igan bo'lsak-da kimning qayerda o'tirganini ko'rib turibmiz. Mana shu birodar misol tariqasida mutaassiblikka yetarli dalil. Yetarli dalil. U shallaqilik qilib yurgan odamlar haqida hali bu hayotingizda ko'p yashaganingizda ko'rasiz, boshqa odamlarga aytayapman. Ushnaqangi odamlarga suyanib, o'zining e'tiqodini, buzuq e'tiqodini himoya qilishlik mutaassiblik. Ilmiy haqiqati yo'q. Dinga ergashaman, haq bo'lsa shuni orqasidan yuraman deyish yo'q. Nima bo'lsa ham mavzuni chalg'itib, savolni esdan chiqartirish. Hozir kimni esida savol? Nima degan savol bo'lgan edi? Hazrat rahimahulloh hamma zonalarga kirib, musulmonlarning tirnoqlarini qo'parishlikka fatvo bergan degan edi. Bu juda xatarli gap edi. Buni isbotlash kerak edi. Bu mavzuni chalg'itish uchun nima qilishdi? 2 yil oldin ko'tarilib o'chgan, ko'targanlarning hammasi pushaymon qilgan, oxiri mendan yuzlab odamlar kelib uzr so'ragan masala edi. Bugun yana ko'tarishdi, nimaga? Ko'pchilikni esidan chiqqan, qaytadan bu mavzu ko'tarilsa, Abror Muxtor Ali hizbiylar haqidagi bahsni to'xtatadi, o'shalarga javob berib yuradi. Javob bermayman. Yani uyumga kelib, orqasidan buyurtma qilib, zakaz qilishib, shu uyini borib yoqvor, mashinasini sindirib tasha degan harakatlar erkak rujulati bor odamlarning ishi emas. U mavzular o'zini yo'lda davom etadi, lekin baribir hizbiy pok bo'lib qolmaydi. Bu o'rinda o'sha mutaassiblar ham pok bo'lib qolmaydi. Bizni mutaassib deyotganlar asli o'zlari mutaassib ekanligini berkita olmaydi. Din ilmga ergashadi. Ilmiy haqiqati bo'lsa, chiqib aytish kerak, yuzma-yuz gapirish kerak. Mana shu mavzuimiz shu deb. Lekin ilmiy asosga ergashib yetib bora olmaydigan mavzu bilan chalg'itish. Mutaassiblikning bitta ko'rinishi shu. Ulamolar aytgan, islom ummatining ichida eng katta haligi tormus İslam ummatining rivojlanishligiga eng katta oyog'iga osilgan og'ir tosh mutaassiblik. Dinni qabul qilmaydi, haqiqatni qabul qilmaydi, da'vosi dinligi. Mavzuni loyqalash uchun xohlagan sharafsizlik qo'lidan keladi. Lekin Hazrat rahimahulloh bir aytib bergandilar, bu Ihyo ulumiddinda ham bor. Ihyo ulumiddin degan İmam Gazali'nin asarları var. Şimdi misal kettirgenler. İki de adam doğrusu. Bir adam juda hasat goyken de. Hasat goy. Şu bir ahli ilim kayırdı bulsa padişahını aldığı çıkıp ey hakikatte tur. Ey adaletli bul. Dip korkmasından gapir uğrarken. Padişah hem haliga adamı hürmet kılarken. Yani hakikatte mart ligi uçun. Hurmat qilarkan. Buni haligi o'sha zamonni mahmudalari hasad qilib yurarkan. Qanaqa qilib buni yo'q qilsak bo'lar ekan deb. Bir kuni podshohga aytibdiki, bu odam sizni har joyda gapirib yuribdi haligi. Nima deyapti? Podshohning og'zi rosa sassiq. Oldida turib bo'lmaydi. Deb yuribdi. Desa, "Iya, shunaqa deyaptim. Ertaga uni bir chaqiring, qattan bilaman." Desa, "Ertaga chaqiringda og'zini bekitib oldingizga keladi manaqa qilib." Ertasi kuni haligi odamni chaqirsa, haqiqatda kelib podshohning oldiga kelib og'zini bekitib, "Podshohim, nima deysiz?" debdi. Desa, "Voy yaramas, bu haqiqatda meni bunaqada yurar ekan-ku" deb o'zini mirzasini chaqiribdi-da, xat yozibdi. Xatni yozib, ichiga mana shu xatni olib borgan odamni terisini shilib, ichiga somon tiqib, kallasini menga jo'natinglar. Xatni muhrlab podshohni muhri bilan haliga odamga beribdi. Buni borib falonchi valiga berasiz.
Odatda o'sha podshoh bu ishni qilsa, falonchi voyligiga boring desa juda katta mukofot berar ekan. Juda ham katta. Buni hamma bilar ekan, ya'ni ayollar u hammasi. Xatni olib chiqib ketyapsa, haligi hasadgo'y Mahmudaxon to'xtatibdi. Qayerga ketyapsiz, hazrat? Ha, falonchi voyligini oldiga. Podshoh xat berdi, bizga bir mukofot bor shekilli. Desa, u yog'idan aylanib, birodar, shu xatni menga bering, men qiynalib qolganman, bilasiz, endi to'lash kerak, atrofimdagi trollarga pul to'lashim kerak, iltimos shuni bering qilib, xullas u yoqdan aylanib, bu yoqdan aylanib haligi pulni olibdi xullas. Xatni olibdi xatni. Xatni olib ketgan, aylanib, vaqt o'tgandan keyin podshoh qarasa, yana bir joyda haligi odam turibdi ahli deb. Ya, nima bo'ldi? Ana xat nima bo'ldi desa, endi shohim bu menda imkoniyat yaxshi edi. Ana falonchi bor-ku, ha. O'sha odam u xatni iltimos menga dedi. U yog'imdan aylanib, bu yog'imdan aylanib oldi. Berardim unga dedi. Desa, "Iya" debdi, "u xatni ichida nima yozilganini bilarmidingiz?" "Yo'q, mana shunaqa yozilgan" desa. "E, nimaga?" "Axir o'sha odam siz haqingizda menga shunaqa gap tarqatib yuribdi. Og'zi sastiq deb yurar ekansiz. O'sha kun chaqirsam shunaqa qilib keldingiz." "E, badbax. O'sha kuni o'sha odam menga sarimsoq yedirib qo'yuvdi. Nimagadir nimaga sarimsoq qo'shib berdi ovqatga bilmadim. Siz chaqirganingizda men o'zimni uddagi hech sizga bezovta qilmasin deb o'zim og'zim bekitgan edim." Deganda aytgan ekanda o'shanda. Ya'ni yaxshini qo'yavering, yaxshilik qilaversin. Yaxshining mukofoti yaxshilik. Lekin yomonni ham qo'yib qo'yavering. Yomon ham bir kun jazosini oladi. Bunda hiç şubha yok. Oşun için bu mutaassiplerge köprak etibar bir maslik gerek. Tamaşa kıttırıylar. Tamaşa kıttırıylar. Anlasının uzun cevabı bolat. Ve karavariler. Bizi zariyatkemiz yakşı olma yaptı. Teknik temallarımız yakşımaz. Hop. Bilal Taşkandi. Rahmat, teşekkür. Zariyatke bir ilişkiler. Zariyatke ne yapayım?